Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz obunachilar, gaz ishqibozlari. Farg'ona viloyati Quva tumanida ishlab chiqargan gazovoy seximizdan sizlarga video obzor qilyapmiz. Kimga kerak bo'lsa 91lik 651 2095 yoki 33lik 853 84 74 nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. Yasing 550 markada har bir qolibimizga 120 kilodan qo'shiladi, donasi 10 kilodan qo'yib beradi. Narxlari joyida 17 ming so'm, dastavkasi bilan kelishamiz joyiga qarab. Gazog'onlarimizni sifatiga baho berasizlar. Ideal holatda, razmerlari ham joy-joyida, xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar.